Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Masadan xabar bo'lib yurdim, lekin samanni tushimga kirdi. Nu endi hozir endi ishimiz shuda. Hamma narsaga tayyor bo'lganman. Lekin u mendan voz kechgan. Hamma narsa qaytib keladi. 40 yil emas, 1,5 yildami qaytib keldi. Mana dushmanlarim meni muxlislarimdan ko'proq yaxshi ko'radi. Endi sizni gapingiz to'g'ri bo'ldi, chunki meni prodyuser o'zgardi. O'zim ham bilmadim, nimaga xafa bo'ldi? Sal ishlatish kerakmi boshi? Hali ham tushunmayman. Hali ham shu narsaga javob yo'q menda. Nima uchun menga dushman bo'lib qolgan? Nimaga? Nima uchun? Sen lattasan yoki sen hech kimmasan? Vaftarik, sen kim bilan gaplashyapsan? Kir. Yani bir marta shunaqa qilsang, butun xalqqa seni yuzingni ko'rsataman, rasmingni tarqataman. Shu yoshlikda ham mana shunaqa qilarding, hozirgacha ham o'zgarmabsan. Men o'ylaymanki, eng asosiysi bu siz o'zingiz suralarni o'qisangiz. O'zingizga dam solib qo'ya olasiz. Juda ham ibodatli qiz bo'lsan-ku. Shtanim, tepasi. Bu mening joy namozim. Joy namozini olib chiqib, men namoz o'qiyman deganda. Siz shunday ishonasiz. Shunaqa odamlar borki, kameraga pust masalan, mana ko'krak qismim o'tgacha kameragacha e'tibormayapti. Oddiy sovchi qiyin masalada, oddiy sovchiga turmushga chiqish. O'zing yaxshi qiz bo'lgin, yaxshi erga tegasan. Shunaqa inson bo'lish kerakki, meni juda ham yaxshi ko'rib qolish kerak. O'zing kimding, o'zing nima eding? O'shanga men aytaman, inson xatokor. Oldin depressiyaga kirganman, juda ham qiyin bo'ldi. Bu bilasmi nima bo'ldi? Menda hayotimda o'zi mana shu 2-3 yil juda stress holatlar bo'ldi. Lekin ishonch hech kimga bugun kunda o'zi yo'q. Sen o'qisang ertaga katta odam bo'lasan. Mana shu uyni san qurasan, ministr bo'lasan. Ashula вообще yozmadim. Ijod вообще qilmadim. Chunki og'iz ozgina bo'lsa ham uyalish kerak-da. Men eshigimni polnisdi. Shunaqa yopgan. Oynasi ochilmaydi. Artvertuka bilan bunday anaqasi shunaqa kir bo'ladiki, yoqtirmayman bu san'atkor, demak men uni ashulalarini eshitmayman. Ko'rsam salomlashaman. Salom bersang, alay beraman de. O'zim borib yugurib bormayman-ku men. Do'stdan dushman ko'p. Borib balki nimadir gapirgan. Mana YouTube'da ham masalan hozir kim urushib chiqsa o'shani YouTube qiroli bo'yapti-da. Mashinitsa anu, mashinitsa, draka, firibgar, там разбойница, убийца, menga mana shunaqa narsalar zo'r tushadi. Uzr, siz ham o'zbeksiz, musulmonsiz, nu nelzya tak baraka bo'lmaydi. Umuman hech qachon turmushga chiqmayman, hech kim bilmaydi. Bu Xudoga, Allohga tavakkal yashayman bugungi kunda. Bola ham shunaqa bo'lardi agar o'sha payt erga tegib. Mana siz 7 yil oldin qanaqa bo'lgansiz? Rasmlarni ko'ringchi. Vot, endi uni eslagim kelmayapti. O'zimga mani chetdan ko'rsatsa, o'zim qo'rqib ketardim.